aholi salomatligini muhofaza qilish, iste'mol bozoriga sifatsiz, sertifikatlanmagan mahsulotlar kirib kelishi va sotilishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida belgilangan chora-tadbirlar takomillashib bormoqda. Biroq ayrim hollarda bu ko'rinishdagi huquqbuzarlik holatlari ham aniqlanib, unga chek qo'yilmoqda. Ma'lumki, alkogolli mahsulotlar bilan chakana savdo qilishni tartibga solish borasida bir qator qonun hujjatlari qabul qilingan. Albatta, bu litsenziya olinishi shart bo'lgan faoliyat turi bo'lib, tadbirkor oldiga sog'lom raqobat muhitida ish olib borish talabini qo'yadi. Belgilangan me'yorlarni chetlab o'tish esa o'z nafsini xalq manfaatidan ustun qo'yish demakdir. Respublika bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Qibray tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirida fuqaro Shokir Norqulovning belgilangan tartibda davlat ro'yxatidan o'tmasdan qonunga xilof ravishda vino mahsulotlarini ishlab chiqarib ularni sotuv bilan noqonuniy ravishda shug'ullanish faoliyatiga chek qo'yildi. O'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro Shokir Norqulov 40 litr qo'lbola usulda tayyorlangan vino mahsulotlarini 400 ming so'mga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Tadbir jarayonida aniqlanishicha, fuqaro Shokir Norqulov Qibray tumani Yoshlik ko'chasida joylashgan 6-uyning yerto'lasida hech qanday hujjatlarsiz yashirin sex tashkil qilib, qo'lbola usulda uzum mevasidan vino mahsulotlarini tayyorlab, ularni sotish faoliyati bilan shug'ullanib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Yoshlik ko'chasida joylashgan 6-uyning yerto'lasi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, u yerda 280 litr qo'lbola usulda tayyorlangan vino mahsulotlari borligi aniqlandi. Tadbir yakunida jami 320 litr vino mahsulotlari va vino mahsulotlarini tayyorlashga mo'ljallangan asbob-uskunalar dalil ashyo sifatida olib qo'yilib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Dalili ashyo tariqasida olingan vino mahsulotlari Davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazi laboratoriya tekshiruvidan o'tkazilganda ular davlat standarti talablariga javob bermasligi va iste'molga yaroqsiz ekanligi aniqlangan. Tekshiruv natijasida yaroqsiz deb topildi. Bu vino mahsulotlari inson sog'lig'i uchun xavf solganligi va me'yor va qoidalarimizga zid bo'lganligi sababli iste'molga yaroqsiz deb topdik. Mamlakatimizda yaratilgan huquqiy asos har qanday noqonuniy xatti-harakatlarga o'z vaqtida barham berishga, sog'lom raqobat ko'rsatishga xizmat qiladi. Qonunga zid bo'lgan faoliyat esa doimo jinoyat ishining qo'zg'atilishi bilan o'zining yakunini topadi. Men o'z uyimda vino mahsulotini qo'lbola usulda tayyorlardim. Departament bo'limi, Qibray tuman bo'limi bu ishimdan xabar topishdi va kelib ushlashdi. Bu menga tushuntirishdi, bu ishim qonunga xilof, noqonuniy ekanligini. Men qilgan ishimdan afsuslanaman. Endi bu ish qaytarilmaydi. Fuqaro Akmal Abdusattorovning qonunga zid bo'lgan xatti-harakatlariga nisbatan sud tomonidan jazoning muqarrarligi belgilandi. Endi u o'zining qilmishlariga yarasha qonun oldida javob berishga to'g'ri keldi.